Hammaga salom, amirliklar va bugun sizlar bilan man Firdavs va bugun biza Jujutsu Shenanigans degan Robloxdagi o'yin o'ynaymiz, xo'p. Va bugun man har xil bosslarga qarshi chiqishga harakat qilaman va har bir yutganimda movesetim o'zgarmaydi. Agar yutqizsam, kuchliroq va kuchliroq moveset olaveraman. Oxirida oxirigacha ko'ringlar. Oxirida umuman yutib bo'lmaydigan movesetni olaman. Va xo'p, biza boshlaymiz. Hozir man boss qidiramiz. Xo'p, kelinglar, boshidan qaysi bossni tanlasak? Kelinglar, Sukunani tanlaymiz. Sukuna mana yozamiz. Xo'p, mana eng ko'p o'tkazilgan nima bu ekan. Xo'p, bosamiz. Va men o'zimga hozir Gojoni olaman. Mana Gojoni olaman. Va bu bossni chaqirishni boshlayman. Hop, qani bitta bosib chaqiraylikchi. Авторский права bo'lmasa bo'ldi, muzikasi bor shekilli. Ha, bor ekan. Hop, qani olg'a. Hozir u bossga nima qildi? Balkim qaytadan o'tkaza olsamchi. Topsam. Ha, mana o'zi keldi. Qani ke boss. Hozir yutqizsam ultimate qo'shib beraman, hop. Qilamiz. Ana ikki jonadamiz. Yo'q. Uh. Uga yo'q, qoch. Qoch, joning shirin bo'lsa qoch. Mayli, hozir yo'q, mayli, endi 100% yuta olmadim. Xo'p, biza endi boshqa moveset olamiz hozir. Man boshqa Gojo Olga. movesetini olib qaytaman sizlarning oldinglarga. Mana man yangi Gojoni oldim va bu bilan hozir biza ishni davom ettiramiz. Hop, chaqiramiz bossni. Ke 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 ke. Hop. Ke ke. Hop. Oy. Yana ukam. Yo'q, bir tane o'xshamaydi. Oo, nima bo'lyapti? Teleport. Bundoq qilamiz. Oy. Hop, qani olg'a. Kel bu yoqqa. Oy. Kuchli, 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 bu juda kuchli. Hop. Biz ham bunaqa qilamiz. Mana bunaqa qil. Oy, yuguryapman. Hop. Qani u boss? Boss uchib ketdimi? A, bo'ldimi? O'ldimi? Yutdimi? A, yo'q, mana ekan. Ozgina ham joni ketganda. Qani bu yoqqa ket. O, ulgurmayman shekilli kelishga. Ha. Man minus bo'lib ketdim. Va hozir boshqa Gojoni movesetini olaman va sizlarning oldinglarga yana qaytib kelaman. Olg'a. Mana bu akrobatlarim, man yangi moveset oldim va bu ozgina bir narsasi bor. Va o'zinglar bilib qolasizlar. O'shayotgan paytimiz qani? Chaqiramiz. Bossni qani kelchi, kel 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 kel. Hop. Hop, hop. Ha, sniper. Qizil. Voy, qizil pulemyot otaqa. Kasovlik qildi. Qani yaxshi 1, 2, 3. Ma. Ma. Hello purple. Ma. U yaxshigina joni ketmasin, bu juda ham yaxshi. Hop. Ay. Ko'k. Olg'a. Snayperlik ko'k. Ay, u tegdimi? Yaxshi, juda ham yaxshi. Hop, qizil pistoletlar. O tegdimi, tegmadi? Yo'q, yo'q. Hop. Ay, ulgurmadi urib yuborishga. Hozir o'laman, yo'q. Ha, bo'ldi, minus bo'lib ketdim. Va hop. Yana boshqa movesetni olamiz va unga qarshi chiqishga harakat qilamiz. Olg'a. Xo'p, men yana boshqa bossni oldim, ya'ni boshqa movesetni oldim. Mana endi qarshi chiqsak ham bo'ladi. Keyin bu movesetda bitta plus bor. Bu yerda cheksizlik bor. Ha, Gojon cheksizligi qani? Gojon, anaqani Sukunani chaqirib ko'ramiz. Chaqiruvchi. Ke. Ham mana teganmaydi. Ha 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 ha. Nima qilasan, nima qilasan, nima qilasan? Ke, bor. Nima bu? O, cheksizligim sinib ketdi. Hududni kengaytiraylik. Hududni kengaytirdim va hop, olg'a. Mana endi. Mayli, birisi ham o'xshamadi. O, beshinchi. Qizil. Max ko'k. O, yaxshi. Bu nima bu? Ha, erkani bosarim. O, anaqa-ku. Oddiy domain deydi-yu, shunaqasi. Yo'q. Oh. Qanaqa qilib purple. Voy. Xo'p. Ko'k, qizil. Ufuga qotdimi? Ovozimcha baland. Va yuzga qarab. Bam! Qochasan. Yes, joni ketdi. O, ultimate ham tayyor bo'ldi. Qani ultimate'ni qilishga harakat qilib ko'raylikchi. 1 2 3 ketdi. Bo'ldi. Hozir Sukunanda flash chiqadi. Qani? Va hello purple ketdik inglizchasiga. Yo! Yo! Yutdik. Bu bossni yutdik. Va hop, bizning keyingi bossimiz juda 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 va juda qiyin Gojo boss. Qani, keyingisiga o'tamiz. Va hop, men hozir mana bu yerdagi Sukuna mushakini oldim. Mana endi juda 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 qiyin Gojo bossga qarshi chiqamiz. Qani? Boshqacha ko'k-ku. Men oddiy Gojoning nusatlari bo'ladi deb o'yladim. Oho, oho, oho. Voy, u chiqishga ham qo'ymayapti. Chiq, chiq. Faqat mana bitta shot deydi. O, bo'ldi, mana bitta ham uron qilishga ulgurmadim shekilli. Mana, Sukunani keyingi nusetini olamiz. Ya'ni Overlorddagi. Mana Sukunani Overlorddagi keyingi nusetini oldik. Mana bu yerga joylashgan. Va hop, hozir bunga tegamiz va Gojoga qarshi chiqamiz. Mana, mana. Ey, qo'y, qoch, pish, pish, pish. Yaxshi. Bir. Ko'proq kesish. Uga. Va uga. U. Вообще joni ko'p ekan-ku buni. Pish, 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 pish. Yaqinlashma. Klaviatura nima? Xo'p. Ko'raylikchi. Op. Op. Et kesamiz. Sakraymiz uga. Fuga, fuga, uga, fuga, uga, bam. Mana bu to'rtinchisi. Op, op. Ko'k. Yo'q, yo'q, yo'q. Ushladim. Qani nima qilasan? Boshlashdan pastga mayli. O, sur, sur, sur. Ikki marta qilsam nimadir bo'ladi, besh. Ha, mana yana bir marta. Fuga. Uga fuga, uga fuga, bam, tayyor. Judayam yaxshi. Uchinchisiga hop, ushlaymiz. Sur. Yo'q, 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 yo'q. Tez surish kerak. Surish kerak, surish kerak. Sur, tez, tez, pish, pish. Ah. Ah. Ish, ish. Oh. Qoch, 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 qoch. Kesish. Fuga. Uga fuga. Yuziga qarab. Bam. Hop. Uchinchi, yes, ushladim. Yaxshi. Hop. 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 O, ultimate bo'ldi. Qani nima bo'lar ekan ultimate qilsam? Hozir nimadir yomon narsa bo'lsa kerak. Gojo meni urib tashlayapti. Ultimate qilishga ulgurmadim. Meni minus qilib tashlayapti. Bo'ldi, men minus bo'ldim. Xo'p, keyingi sukuna uchun kuchliroq 07 olaman va qaytib kelaman. Oldinglarga. Olg'a. Xo'p, men keyingi sukunani kuchli 07ni ham oldim. Mana endi Gojoga qarshi chiqishga harakat qilib ko'ramiz. Hop. Sразу kelishim. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi, удар, yana bitta удар, yana bitta удар, yana удар. Kesish, yana nima, yana yana kesish, yana kesish. Kes, kes. Qani. Hamma joyda kes. Voy, o. To'ppa to'g'ri shunaqa kesish kerak hamma joyda. Qochyapti. Qochyapti shekilli. Ay. Uh. Yo'q, yo'q. Pish, pish, pish. Ur, ur. Ur. Hop. U nima? Orqamdan keldi. Hop, hop, hop. Ey, ey, ey. Qani. O, o, kesish, kesish, kesamiz. Ko'p narsani. Oh, yaxshi. Yana kesish. Yo'q, qochyaptimi manda yoki oldin kelishimni xohlayaptim. O, nima bo'ldi? Eh, nima bo'ldi? O! Yaxshi ekan. Mana shuni uzoqdan yota oldimi? Yo'qqa qilishga ulgurmasdan tezroq bo'lish kerak. Et! Kesish. Olg'a. O, yaxshigina joni ketdi shekilli. Ey, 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 anaqa nima edi? Nima edi, men ketdim, aylanib kelaman. Ha, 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 mani ko'rmadinglar. Ey, ey, boshqasini qordimi? Ey, tema shekilli. Et. Yaxshi, kesamiz. Yo'q, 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 yo'q. Qoch, qoch, qoch. Ma. Kesish, kesish, kesish. Bam. Yon ketdim. Yashab qoldim. Yashab qoldim. Yo'qqa. Oxirda hazillashdim. Qoch. 6. 1. Xo'p, yana kesish. Ba. Yon ketmadim. U suramiz. Mana shunaqa uzoqdan uzoqdan sekin sekin otib otib yutamiz. Hop. Yana bitta kesamiz. Bu menimcha ko'p vaqt olsa kerak. Mayli. Kutib turasizlar endi. Hop. Anchagina jon kam qolganda ko'rib gaplashamiz. Buning uchun bu yerda 2 soatdan beri urib yotibman. Charchab ketdim. Pish. Qoch. Va past tepaga chiqib qoldi крыса. Yoqqa 2. Yoqqa chiqib. Pastga tush. Qani? Yutdimmi? Bo'ldim. Ha, yutdim shekilli. Men yutdim. Va nihoyat, va nihoyat. Keyin bitta oson usuli ham bor. Hozir sizlarga buni ko'rsataman. Ha, ko'rib turganinglardek, men Gojo o'ziga qarshi Gojo Nusetini oldim. Faqat bu eng kuchli Gojo Nuseti. Va hop, qani? Qarshi chiqamiz. Bu yoqqa ha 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 la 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 pa pa pa. Yaxshi. Ha, bilaman, bu cheksizlikni boya ko'rdinglar, sukun osonlikcha kesib tashladi, lekin bu boshqa Gojo Nuseti. Va bu Nuset, ha, bu cheksizlikni buzib bo'lmaydi. Shuning uchun boshqa usullar bilan mana bunaqa qilib, yana boshqacha usul bilan Gojo bemalol minus qilib tashlasa bo'ladi. Xo'p, nima qilsa, yana mana buni ham qilsa bo'ladi. Qani u? Yuvib qoldi. Yaxshi, desa. Hello Purple, Hello, Hello Purple qilaylikchi hali. Hello qaq boshla. Aha, joni ko'p. Короче, man buni bemalol bu Gojo bo'lsa deb bilaman. Bo'ladi, chunki u Infinity, ya'ni cheksizlikni buza olmaydi. Qoch, kadrga tushma hali bo'lsa. Va xuddi shunaqa keyin bu yerda yana bitta unset bor, lop sakrab o'tsa ham bo'ladi. Mana man buni deb mani cheater o'ylamanglar. Ha. Gapim bormi? Mana bu yerga просто bunday turib es tashlasak ham bo'ladi. Qochishga harakat qiladi, chunki hech narsa qila olmaydi, lekin bu Gojo uchun eng qiyin unset. Ha, shunday. Shunaqa va kimga video yoqqan bo'lsa, like va подписка bosib qoldiringlar. Va hammaga xayr. Пока-пока.